oltmishinchi qism zulqarnayn qissasi zulqarnayn alloh tomonidan keng mulk va kuch quvvat ato etilgan ne'matlarga shukr qilgan va yer yuzini isloh qilish yo'lida jiddu jahd qilgan insondir u haqidagi qissa Kahf surasida kelgan alloh taolo shunday deydi ey muhammad alayhissalom yana sizdan zulqarnayn haqida so'raydilar ayting endi men sizlarga u haqidagi xabarni tilovat qilaman Haqiqatan biz unga zulqarnaynga bu yerda saltanat hukmronlik berdik va barcha narsasiga yo'l imkoniyat ato etdik bas u avval g'arbga qarab yo'l oldi ketayotib kun botadigan joyga yetgach quyoshning bir loyiqa buloqqa botayotganini ko'rdi va buloq oldida bir qavmni uchratdi biz ey zulqarnayn sen yo azobga duchor qilasan yoki ya ularga yaxshi muomalada bo'lasan dedik u aytdi zolim bo'lgan kimsani albatta azoblaymiz so'ngra parvardigoriga qaytarilgach u zot uni yana dahshatli azob bilan azoblaydi endi iymon keltirib yaxshi amal qilgan zotga kelsak uning uchun go'zal oqibat jannat mukofoti bo'ladi biz ham unga ishimizdan oson yengillarini buyuramiz so'ngra u sharqqa qarab yo'l oldi ketayotib kun chiqishiga yetib borgach quyoshning bir qavm ustiga chiqayotganini ko'rdiki biz u qavm uchun quyoshdan saqlaydigan biron parda qilmagan edik xuddi ilgarigidek bo'ldi aniqki biz uning barcha ishlaridan xabardormiz uni ihota qilib olgandirmiz so'ngra u yana yo'l oldi ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib kelgach tog'lar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi ular ey zulqarnayn shak shubhasiz yajuj va majuj nomli qavmlar yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir bizlar senga bir xarajat to'lov qilsak biz bilan ularning o'rtasiga bir to'g'on qurib berasanmi dedilar zulqarnayn aytdi parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan mol dunyodan yaxshiroqdir bas sizlar menga kuch quvvat bilan yordam beringlar men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay menga temir parchalarni keltiringlar temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach dam uringlar dedi bas qachonki u o't qilgach dedi menga eritilgan miz ham keltiringlar u temir parchalarining ustidan quyaman endi ular to'siq ustiga chiqishga ham qodir emaslar uni teshib o'tishga ham qodir emaslar bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir hikmatdir endi qachon parvardigorim va'da qilgan vaqt kelganida o'zi u to'siqni tep tekis qilib qo'yadi parvardigorimning va'dasi haqdir dedi u Kahf surasi 83 98 oyatlar biqoiy aytadi musoning Xizr bilan qilgan safari ilm talabida bo'lgandi zulqarnaynning safari esa alloh yo'lida jiddu jahd qilish uchun bo'ldi ilm jiddu jahdning asosi bo'lganidan kahf surasida avval Musa va hizr qissasi keyin zulqarnayn qissasi keltirilgan zulqarnayn haqida so'rovchilar Quraysh kofirlaridir ashobul kahf qissasida zikr qilinganidek yahudiylar Quraysh vakillariga muhammaddan uch narsa haqida avvalda o'tgan yigitlar mashriq va mag'ribni aylanib chiqqan kishi va ruh haqida so'ranglar deyishgan mufassirlar zulqarnayn haqida juda ko'p qavillarni keltirishgan ular ichida haqiqatga eng yaqini alusiy aytgan gaplar bo'lsa ajab emas abu rayhon beruniy o'tmish qavmlardan qolgan osor atiqalar nomli kitobida zikr qilishicha zulqarnayn bu abu kurayb himyariydir u yaman podshohlaridan bo'lgan yaman hukmdorlari zuv laqabi bilan chaqirilgan masalan zunavvoz zuyazin va hokazo qat'iy aytish mumkinki zulqarnayn arastuning shogirdi aleksandr makedonskiy emas chunki aleksandr butlarga sig'inuvchi bo'lgan zulqarnayn esa Allohga iymon keltirgan qayta tirilish va hisob qilishga ishongan mu'min bandalardan edi rojih qarashga ko'ra zulqarnayn payg'ambar emas solih banda bo'lgan ba'zilar zulqarnayn muso alayhissalomdan keyin yashagan deyishadi biroq bundan boshqacha ma'lumotlar ham bor ma'lumki qur'oni karim qissalarini keltirishda qaysi zamon yoki makonda bo'lganiga emas asosiy ibratli va nasihatli jihatlariga e'tiborni qaratadi fotih hukmdorning zulqarnayn deb atalishiga sabab uning mashriq va mag'ribni fath qilganidir ey muhammad alayhissalom yana sizdan zulqarnayn haqida so'raydilar ayting endi men sizlarga u haqidagi xabarni tilovat qilaman ya'ni ey muhammad qavmingiz sizdan zulqarnayn haqida so'raydilar ularga javoban men sizlarga uning xabarini yetkazaman alloh menga buni vahiy orqali bildiradi deb ayting shundan keyin zulqarnaynga berilgan ne'matlar sanab o'tiladi Haqiqatan biz unga zulqarnaynga bu yerda saltanat hukmronlik berdik va barcha narsasiga yo'l imkoniyat ato etdik ya'ni biz zulqarnaynga xohlagan ishini amalga oshira olishi uchun kuchli saltanat ato etdik yana maqsadiga erishsin deb istagan narsasini berdik alloh taolo zulqarnaynga qanday ne'matlar bergani haqida sahih hadis aytilmagan shuning uchun biz alloh zulqarnaynga mulkini mustahkamlashi uchun ko'p ne'matlar ato etganiga iymon keltiramiz ba'zi mufassirlar keltirgan zaif qavillarga e'tibor bermaymiz bas u avval g'arbga qarab yo'l oldi ketayotib kun botadigan joyga yetgach quyoshning bir loyqa buloqqa botayotganini ko'rdi va buloq oldida bir qavmni uchratdi zulqarnayn saltanatini mustahkamlash istagida quyosh botadigan tomonga yo'l oldi u mag'rib tarafdagi obod yerlarning so'nggi chegarasiga yetib borgach quyosh go'yo bir buloqqa botib ketayotganini ko'rdi aslida esa bunday emasdi odatda inson bilan quyosh ufq orasida suv bo'lsa quyosh xuddi suvdan chiqib suvga botayotgandek tuyuladi shuningdek tep tekis joyda inson quyoshni yerdan chiqib yerga botayotganini ko'radi oyatning zohiriga ko'ra bu qavm ollohni tanimasdi zulqarnayn ularni ollohga ibodat qilishga chaqirdi ular ichida kimlardir iymon keltirdi kimlardir kofir bo'ldi olloh zulqarnaynga ixtiyor berdi biz ey zulqarnayn sen yo azobga duchor qilasan yoki ya ularga yaxshi muomalada de bo'lasan dedik olloh taolo ilhom qilish yoki farishta orqali ey zulqarnayn bu kofir va fosiq qavmni qatl qilish yo boshqa yo'llar bilan azoblaysan yoki ularga go'zal suratda munosabatda bo'lasan dedi mana bu javob zulqarnaynning fikri sog'lomligidan darak beradi zolim bo'lgan kimsani albatta azoblaymiz so'ngra parvardigoriga qaytarilgach u zot uni yana dahshatli azob bilan azoblaydi endi iymon keltirib yaxshi amal qilgan zotga ke kelsak uning uchun go'zal oqibat jannat mukofot bo'ladi biz ham unga ishimizdan oson yengillarini buyuramiz zulqarnayn qavm ishi borasida Alloh bergan ixtiyorga javoban yo rabbim ulardan kim kufrda fosiqlik va isyonda oyoq tirab turib olsa o'sha kimsani biz dunyoda turli yo'llar bilan azoblaymiz keyin u parvardigoriga qaytariladi va u zot oxiratda jahannamning qattiq azobi bilan jazo beradi biroq kim iymon keltirib solih amallarni qilsa unga ikki dunyoda chiroyli oqibat ajr mukofot va jannat bo'ladi biz iymon keltirgan va solih amallarni bajargan insonlarga yengillik qilamiz ularni zinhor mashaqqatga qo'ymaymiz so'ngra u sharqqa qarab yo'l oldi ketayotib kun chiqishga yetib borgach quyoshning bir qavm ustiga chiqayotganini ko'rdiki biz u qavm uchun quyoshdan saqlaydigan biron parda qilmagan edik zulqarnayn quyosh botish tarafdan maqsad qilgan ishlarini amalga oshirgach endi mashriqqa kun chiqish tomoniga yo'l oldi u mashriq tomondagi obod yerlarning so'nggi chegarasiga yetib borgach quyosh bir qavm ustidan chiqib kelayotganini ko'rdi ularni quyoshdan to'sib turuvchi libos ham imorat ham yo'q edi bu qavm yer ostida va g'orlarda yashardi xuddi ilgarigidek bo'ldi alloh zulqarnaynga xuddi shunday amr qildi u zot zulqarnaynga juda ko'p imkoniyatlar ato qilgan edi uning mulki mashriq va mag'ribgacha yetib borgandi aniqki biz uning barcha ishlaridan xabardormiz uni ihota qilib olgandirmiz alloh zulqarnayn ishini to'liq qamrab olgandi allohdan biron narsa maxfiy bo'lib qolmaydi alloh zulqarnaynning qancha qo'shini borligi kuch quvvati va aslahalarini podshohligi va saltanati bilan bog'liq barcha narsalarni mukammal biladi so'ngra u yana yo'l oldi ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib kelgach tog'lar ortida biron an gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi zulqarnayn mag'rib va mashriqdan keyin ular o'rtasidagi uchinchi yo'lga otlandi u ikki tog' orasiga yetib kelganida u yerda tilini tushunib bo'lmaydigan bir qavmni uchratdi tilining notanishligi aqllari kaltaligi sababli ularning gapini tushuna olmasdi aytilishicha bu ikki tog' armaniston va ozarbayjon tarafdagi ikki tog'dir bu haqda boshqa qavillar ham bor ular ey zulqarnayn shak shubhasiz yajuj va majuj nomli qavmlar yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir dedilar yajuj va majuj nasabi haqida ixtilof qilingan aytilishicha ular nuhning o'g'li yofaz naslidandir turklar ham ulardan sanaladi yana boshqalar yajuj turklardan majuj daylamdandir deyishgan yana bir gapni anglab ololmaydigan bu qavm zulqarnaynda kuch quvvat va salohiyatni ko'rgach ey zulqarnayn yajuj va majuj qabilasi yer yuzida fisq va fasod bosqinchilik tavlamachilikdan iborat turli yomon ishlarni qiladilar deyishdi sahiy aynda zaynab bin tijahsh roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam yuzlari qizargan holda uyqudan uyg'ondilar va la ilaha illalloh yaqinlashgan yomonlik sabab arablarning holiga voy bo'lsin bugun yajuj va majuj devoridan mana shunchasi ochildi deb qo'llarini halqa qildilar men ichimizda solih kishilar bo'lsa ham halok qilinamizmi deb so'radim shunda u zot ha agar nopokliklar ko'payib ketsa dedilar bizlar senga bir xarajat to'lov qilsak biz bilan ularning o'rtasiga bir to'g'on qurib berasanmi dedilar ikki tog' ortida yashovchi qavm zulqarnaynga ishonganlardan unga bir manfaatli ishni taklif qilishdi ularning savolidan qavm o'z ishlarini zulqarnaynga topshirishga rozi ekanliklari ma'lum bo'ladi ya'ni ey zulqarnayn senga juda katta miqdorda boylik bersak bizlarni yajuj va majujning xurujidan saqlaydigan mustahkam bir to'siq qurib bera olasanmi zulqarnayn ularning taklifiga quyidagicha javob qaytardi parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan mol dunyodan yaxshiroqdir bas sizlar menga kuch quvvat bilan yordam beringlar men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay ya'ni zulqarnayn bir gapni tushunmaydigan qavmning taklifiga javoban alloh taolo menga bergan keng rizq boylik va kuch quvvat sizlar bermoqchi bo'lgan haqdan ko'ra yaxshiroqdir boyligingiz o'zingizga buyursin uning o'rniga men tarafda turib devor qurishda yordam beringlar shunda men sizlar bilan yajuj va majuj o'rtasiga mustahkam devor tiklayman dedi menga temir parchalarini keltiringlar temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach dam o’ringlar dedi ya'ni menga katta katta temir parchalarini olib kelinglar dedi zulqarnayn bas ular zulqarnayn talab qilgan narsani olib kelishdi temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach ikki tog' orasidagi temir parchalari ustiga olov purkanglar deb aytdi bas qachonki u o't qilgach dedi menga eritilgan mis ham keltiringlar u temir parchalarining ustidan quyaman temir parchalari qip qizil olov kabi bo'lganida zulqarnayn menga eritilgan mis olib keling dedi zulqarnayn avvaliga temir parchalari olib kelishni buyurdi qavm talabni bajo keltirishgach ustma ust qilib ikki tog' orasini temir parchalari bilan to'ldirdi tog' bo'yi barobarida temir bo'laklarni tiklagach olov yoqinglar bosqonlar bilan puflanglar dedi ular zulqarnayn aytganini qilishdi tog' orasiga tiklab qo'yilgan temir olovdek qizil tus olganida menga eritilgan mis olib kelinglar bu temirni yanada mustahkam qilaman dedi zulqarnayn zulqarnayn tog' ortida yashovchi qavm taklifini labbay deb qabul qildi va ularning talabini bajo keltirdi yajuj va majuj hurujidan saqlaydigan bir salobatli devor qat ko'tardi qur'oni karim xabar berishicha bu baquvvat to'siqni oshib o'tishga yajuj va majuj qabilasi qodir bo'lmaydi endi ular to'siq ustiga chiqishga ham qodir emaslar uni teshib o'tishga ham qodir emaslar yajuj va majuj endi tog' ustiga chiqishga imkon topa olmaydilar uni teshib o'tishga ham qodir emaslar zulqarnayn bunday ulkan ishni bajarib o'zini katta olgani yo'q balki parvardigoriga shukr qilib uning qudrati oldida ojiz ekanini e'tirof etdi bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir endi qachon parvardigorim va'da qilgan vaqt kelganida o'zi u to'siqni tep tekis qilib qo'yadi parvardigorimning va'dasi haqdir ya'ni ikki tog' orasiga bino qilingan devor parvardigorim alloh taoloning marhamatidir u zotning rahmati hamma narsadan kengdir dunyo oxirlaganda yoki ya yajuj va Majuj chiqish vaqti kelganida bu devor tep tekis qilib qo'yiladi Alloh taolo bandalariga savob va jazo berish haqidagi va'dasi haqdir bunga hech qanday shubha yo'q iymonida sodiq parvardigorga hokisor va shukurli bandalar shunday bo'ladi ular insonlar nigohida qancha katta ishlarni bajarmasinlar o'zlarini kichik olib qilgan ishlari Alloh taoloning marhamati fazlu karami sababidan bo'lganini e'tirof etadilar va buning uchun allohga hamdu sanolar aytadilar tarjimondan zulqarnayn qissasidan quyidagi manfaatlar olinadi birinchisi yer yuzidagi imkoniyatni olloh xohlagan bandasiga beradi bu alloh tarafidan ulug' ne'matdir ikkinchisi haqni yuzaga chiqarish botilni daf qilish uchun yer yuzi bo'ylab sayohat qilish sodiq mo'minlar sifatlaridandir uchinchisi adolatli rahbar zolimlarni zulmdan qaytaradi adolatli kishilarga yaxshilik qiladi 4 to'rtinchisi muruvvatli insonlar qo'ldan kelganicha muhtojlarga yordam beradi zulm ko'rayotganlardan jabr istibdodni qaytarishga harakat qiladi 5 beshinchisi muhtoj insonga yaxshilik qilganda buning savobini allohdan umid qilish va muhtojlarni taqatidan ortiq narsaga undamaslik fazl egalariga xos xislatdir 6 oltinchisi sodiq mo'minlar har bir yaxshilikni allohga nisbat beradilar va u zotga shukr qiladilar alloh ularga fazlini ziyoda qilgani sari ular ham parvardigorlariga hamdu sano aytib va shukr qilishni ko'paytirib boradilar zulqarnayn qissasi quyidagi jumla bilan tamomlangani qanday go'zal bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir endi qachon parvardigorim va'da qilgan vaqt kelganida o'zi u to'siqni tep tekis qilib qo'yadi parvardigorimning vadasi haqdir